yo insofda yo vijdonda yo mehr oqibati do'konda sotsak-ku, shuni olib olib ketib, o'zimizga vijdonni tiqib olsak. Yo'q bu narsa. Ana endi biz intilamiz, harakat qilamiz. O'shanday bo'lishni xohlaymiz, duo qilamiz, Xudoga yig'laymiz, yalinamiz. Ana lekin inshaalloh Xudo va'da bergan, so'rasam beraman degan. Biz so'raylik, kim masalan ichimizda masalan aroq ichadigan bola siz Xudoga yig'ladingizmi? Yordam ber, shuni tashay, shu zormondani ichmay shuni deb aytdingizmi? Degan bo'lishingiz mumkin. Bir marta, ikki marta, ey Xudo, hani rosa to'yib shikalga kirgan paytda shuni tashashga yordam ber degan bo'lishingiz mumkin. Lekin doim yig'lab, kerak bo'lsa yarim kechasi uyg'onib, ey Xudo yordam ber, bezor bo'ldim, shuni tashalmayapman, sendan uyalyapman, azobingdan qo'rqyapman deb so'radingmi? Yoki namoz o'qimayotgan bola, Xudodan so'radingizmi? Yordam ber ey Xudo. Nimaga men namozni boshlamayman? Namoz o'qigan inson o'yin baxtli inson bo'ladi. Shu baxt nimaga menga nasib qilmaydi, Alloh menga ber, yordam ber. Allohim, shu ibodatingni meni uzoq qilmagin deb yig'ladingmi Xudoga? Yo'q, umuman. Qani yig'lash tugul chin qalbdan bir marta kerak bo'lsa, bir ikki minut duo ham qilganmiz. Shuni singari umuman yaxshi ishni qilishdi ham, yoki yomon ishdan qaytishdi ham Robbimiz Allohdan so'raymiz. Alloh quvvat beradi, imkon beradi, yo'l beradi, ana endi o'sha bizga nasib qiladi. Ha biz o'zimiz hech nimani so'ramay g'odayib yuraversak, nimaga bizga hidoyat berilishi kerak? Nimaga bizga eng ulug' ibodat bo'lgan jannat kaliti bo'lgan namozni nimaga so'ramasligini Xudo beraveradi? Yalinamiz, so'raymiz, yig'laymiz. Ana endi inshaalloh Xudo hidoyatini, iymonini, tavfiqini, ibodatini ana endi inshaalloh Xudo beradi bizga. Yoki gunohdan tiyilish ham shu. Mana hozir yoshu qari umuman boyu kambag'al, hammani qiynayotgan narsa, masalan ko'chada begona ayollarga qarash. Qaysi birimiz so'raydi Xudodan yig'lab, yalinib, ey Xudo, yordam ber, iymonimga quvvat ber, shu ayollarga qaramaslikni menga nasib qilgin. Bu siz bilan menga bugun oddiy hol bo'lib qoldi, begona ayolga qarash. Bugun oddiy hol bo'lib qoldi, lekin bu eng katta gunohi kabiralarning qatorida turadi bu. Bugun oddiy hol, birovga qarashlik yoki telefonda bir uyatsiz narsa ko'rishlik bugun oddiy hol siz bilan menga. Nimaga? Doimiy bo'lgan narsa oddiy tuyuladi. Doim mashina minib yurgan odamga birortasi mashinani jildiralmayotsa, tovba, nima bu jildiralmaydi o'rnidan deydi. Chunki u birinchi marta rolga o'tirishda bu. Siz bilan men bugun yoshligimizdan shu qarab yuraverganimiz uchun bugun sizga menga oddiy hol bu hozir. Lekin hakimlar aytadilar, Alloh bir insonni xor qilishni xohlasa, ayollarga qaratishdan boshlab qo'yadi degan ekan. Bu xorligimizni boshlanishi azizlar. Bu do'ppimiz bormi, sallamiz bormi, jonimiz, soqolimiz bormi, farqi yo'q. Agar shu narsaga oddiy bo'lib, bemalol bo'lib seskanmasa, shu narsani qiladigan bo'lib qoldingmi, shu xorligini boshi bo'ladi. Xudo saqlasin. Siz bilan men mana dunyo ishimizda o'zimizga taalluqli bo'lgan, o'zimizga kerak bo'lgan narsalarni o'g'nayapmizmi? Mana mashinamizni yuvdiramiz, o'tiradigan joyimizni qaratamiz, uyimizni o'naymiz, yotoqxonamizni o'naymiz, usti boshimizni o'naymiz. Endi nimaga nafsimizni o'namayapmiz? Nimaga o'zimizni o'namayapmiz? Bu ham masalan, men sizni borib mashinangizni o'tiradigan joyini o'na bermayman-ku. Siz borib meni uyimni bir joyini o'na bermaysiz-ku. Men o'zim qilishim kerakman. Shuni singari siz o'zingizni, men o'zimni, hammamiz o'zimizni kamchiligimizni yaxshi bilamiz-ku. O'nashimiz kerak. Endi ha desa, nafsimiz nima desa qilib yuraversak, bu bilan kurashmasak, shayton bilan nafs bizga dushman bo'lsa, mana dushmanimiz bizga oddiy misol qanaqadir noo'rin harakatini bilib qolsak, o'shanga qarshi harakat qilamizmi biz? Endi nafs bilan shayton siz bilan menga umrbod shu to jonimiz chiqqungacha bizni zararimizga harakat qilyapti. Qachon biz bular bilan kurashamiz? Qachon kalla ishlatib, nima qilsam men nafsimni yengayman? Nima qilsam men shaytonni yengib chiqaman? Buni kim kalla qildiradi? Buni shaytonni qana yengiydi, nafs qana yengiydi, dinimizda buni shunday ko'rsatmasi bormi? Bugun dinimizni ta'limotdan uzoqlashganligimiz uchun nafsimiz bilan kurashalmayapmiz, shayton bilan kurashalmayapmiz. Bu ikkovi bizga nimani taklif qilsa majbur ham qilmayapti u. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadislari borda shaytonga faqat vasvas imkoni berilgan xolos. Odamni qo'lidan ushlab gunoh qildirib qo'ymaydi. Ko'ryapsizmi, tayyorim deb taklifiga unab beryapmiz xolos. Siz bilan mani qulog'imizdan, burnimizdan tortib, mana shu ishni qilasan deb og'zimizga varankani qo'yib aroq quygan yo'q u. Yoki ustimizga dubinkani ushlab, davay nashani o'qla chekasan degan yo'q u. Yoki ustimizga bizim bilan guyitni ushlab zino qilasan degan yo'q u. Taklif qilyapti xolos u. Bizga o'sha narsani chiroyli ko'rsatyapti. Natijada bugun bizning qalbimiz, ruhimiz, iymonimiz shu narsalar bilan kurashadi. Ana o'sha bilan kurashadigan narsalar bugun zaif, iymon zaif, qalb qora, ruh kasal. Ruhiy tarbiya degan narsa bor-ku.
Bu bor narsa mana Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari ruhiy tarbiya kitobini yozganlar. Bu agar ruhiy tarbiyamizni, iymoniy, qalbiy tarbiyamizni agar jiddiy e'tibor bermaydigan bo'lsak, bu hol vasqali. Endi botishni boshlayapmiz. O Xudo sanasin hali yashagan sarimiz agar oldini olib shayton bilan nafs bilan kurashmaydigan bo'lsak, u oxirida borib tubanlikka, botqoqlikka botib ketganimizni bilmay qolamiz aslida. Bundan Xudo saqlasin. Shuning uchun nafsni jazolash kerak. Qanaqa qilib, masalan, o'g'limiz yo bolamiz bitta ayb ish qilsa, chop bilan uryapmiz u. Qaytish ishni qilmasin. Endi nafsni dubinka bilan urish kerak. Uni qana ursa bo'ladi uni? Desa, mana misol ayol kishiga qarasam, 10 rakat namoz o'qiyman deyish kerak. Lek hisoblaydi 4 marta qarabmiz. Uyga kirib 40 rakat namoz o'qiyinda ertasiga qani nafsingiz qaratami? Navarod nafs aytadi, yo qarama deydi. Nimaga? Unga chunki bitta qarashiga 10 rakat namoz. Bu degani 10 ta udar degani. Qaratmaydi. Bomdod uxlab qolsam 3 kun roza tutaman. Tamom. Nafsingiz o'zi o'g'atadi. Turing bomdod kerak. Hazrat deydi. Turing deydi, shep deydi. Bomdodsiz o'qing deydi. Nimaga? Chunki uxlab qolsak 3 kun roza turibdi-da nafs dod bo'ladi. Shuncha aytadiki, boy odam ibodat bilan, kambag'al odam pul bilan nafsini jazolasin deydi. Qandoq desa, kambag'al odamga pul og'ir keladi. Men ayol kishiga qarasam, masalan, bir marta qarasam, har bittasiga 20 mingdan to'layman, sadaqa qilaman. 12 marta qarabman. 240 mingni bitta bersin-da, ertaga qaramiki ayol kishiga. Ayol kishini ko'rsa ko'ynaydigan bo'lib qoladi. Boy odam chi? Endi boy odam pul bilan jazolamasin deydi. Endi ibodat bilan jazolasin. Chunki uni puli bor-da berib qo'yadi. Hali aytganimizdek, bomdodga uxlasam 3 kun roza, ayol kishiga qarasam o'rragan namoz. So'kinib paydigan bo'lsam yana falonda yana bitta narsa 10 ming marta so'kinsam 10 ming marta la ilaha illalloh deyman deyiladi. 3 marta shu jazoni qilaylikda birovni so'kinib paysak o'sha kuni 10 ming marta la ilaha illallohni aytaylikda. Qatta so'kinar ekanmiz. Bugun shunga qarshi hech qanaqangi bir taraddud qilingan yo'q, birorta bir reja qilingan yo'q. Yuraveramiz, bo'lishimiz shuda. Shunaqa yuraveradi. Nimaga masalan biror joyimizda kamchilik bo'lsa bo'lishim shu demayapmiz u. O'g'layapmiz o'zimiz. Dunyo ishida bo'lishim shu demayapmiz. Tekosi bor odam matiz olay deyapti, matizi bor spark olay deyapti. Yo'q, bo'lishim shu deb tekoda yurmayapti-ku. Nimaga endi bugun bo'lishim shu deb to'rtta surani ichida aylanib yuraveramiz namozda. 20 yildan beri inna atoyna qulvallohat bo'ldi shu. Yangi sura yodlay demaydi, uzoqroq sura o'qiy demaydi. Ha, desa bo'lishim shu, qunut duoni bilmaydi, o'qib yuraveradi. Ha, desa bo'lishim shu, janoza namozi bilmaydi. Nashatda o'tirgan hozir 80% bolalar janoza namozini mana bilishim bilmasalar kerak. Quloq qoqib tikka turishdan boshqa hech nimani bilmaydi. Ha, bu uyat-ku bu, uyat. Nima janoza namozini o'rganish kartadan osonda bu, karta o'ynashdan oson. Mana men hozir kurd pirra o'ynashni bilmayman hozir to'g'risi. Xudo guvoh, haqiqatda bilmayman. Lekin janoza o'qishni bilaman. Yasinni bilaman, taboraydi bilaman. U kartani bilmasin meni uchun pazorbas. Yoki narda o'ynashni bilmasin meni uchun xariblik bas. Men uni faxr deb bilaman. Hozir keling, bilda karta o'ynaydi desam men bilmayman deysam faxrlanaman. Lekin janoza namozini o'qishni bilmayman deysam uyalaman. Qur'on o'qishni bilmayman deysam uyalaman. Man deb gapirishim o'zi hammamiz shunday bo'lishimiz kerak. Kim siz bilan menga majbur qilib nos chekmasang, bita bilan sindirib tashlayman demayapti-yu birov. Tashlang nosingizni, tashlang sigaretingizni, tashlang. Kibriz yig'ishtiring. Kim qarasiz g'odayga katta ketgan. Biri kuchim bordi, katta ketadi, biri pulim bordi, katta ketadi. Birov pochcham bilan falon joyda ishlaydi, katta ketadi. Biri siz falonchi bilan tanishdim, katta ketadi. Sizga o'sha men ham qora ekanman deb, men ham katta ketaversam, unda dunyo vayron ichib ketadi-yu nimada? Musulmon odam kibrlik bo'lmaydi. Musulmon odam o'zini katta olmaydi. Musulmon inson to'g'risida turgan har qanday shaxsni o'zidan ustun inson deb biladi. Bugun biz buni unutdik. Men deyapmiz. Men bundan zo'rman deyapmiz. Unutmang, zo'r Alloh. Siz bilan men banda, biz hamma banda. Qiyomat kunida meni ham, sizni ham, hammani key bandam deydi. Key bandam, nima olib kelding meni oldimga deydi. Key qori bandam, key hoja aka demaydi u. Key bandam deydi. Lo'lini ham key bandam. Meni ham key bandam. Hammani bu qiyomatda falon chivichlar keldi demaydi u. Chunki hammamiz bir xilmiz, Xudo yaratgan deb bandamiz. Ana o'shanda Xudoni oldiga nima olib boramiz? Mana nima olib boryapmiz? Hozir ichimizda rosa yaxshi bolani bo'lsa 5 mahal namozi bor, boshqa hech nimasi yo'q. U 5 mahal namozi butundir. Qani o'sha 5 mahal namoz o'qiyotgan bola g'iybat qilmayaptimi? O'sha 5 mahal namoz o'qiyotgan so'kinmayaptimi? Telefonda uyatsiz narsa ko'rmayaptimi? Yolg'on gapirmayaptimi? Kibr qilmayaptimi? Qatta qilmaydi. Qatta qilmaydi. G'iybatda originalni qiladi kerak bo'lsa. Kerak bo'lsa mullalarni chaynaydi.